Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mani kutuvdingizmi? Obuna bo'lganmisiz? Bitta ko'raylik. Rosh keramikaga kiring. Instagramga video qo'yaman. Rozimisiz? Yuzimni bekitib qo'ying mana. Kiring, kiring, kiring. Obuna bo'lgansiz, qarang. Istoriyaga like bosasizmi? Istoriyangizni ko'raman, lekin like bosmayman. Nima like bosmaysiz? 100 dollar yutishingiz mumkin edi. Bo'ldi, mayli, sizga fora beraman, qarang. Bo'lganman. Yo'q, shartlar borda. 10 ta videoga ketma-ketlikda like bosgan bo'lishingiz kerak. Telegram kanalimiz bor, Rishton reklama. Shunga ham obuna bo'lgan bo'lsangiz bo'ldi. Bo'lmaganman. Bitta Kirib ko'raylikchi, like bosganmisiz? Bitta ko'raylik. Mana endi bosdim. Yo'q, yo'q, yo'q. Qarang. 10 ta mana bu videolarga mana ketdi. Ketdi, like bosgan. E, nima like bosmagansiz? Like bosish kerak-da. Nima like bosmagansiz? Bosmaganman. Birdan 50gacha xohlagan soningizni ayting. Mana bu joyda 200 mingtalik, 100 mingtalik hammasi bor. Nechi? 8. 8 sanang. Qayerdan, qayerdan bo'lsa sanang. 8 ta Ha. bosdim. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Qarang, 7 deganingizda 200 ming bor, mayli 20 ming oling. Ha, 20 ming yutdim, xafa bo'lmang, sizga bonuslar bor. Lavanda kafesini bilasiz? Hatto qanaqa ovqatlar borligini bilasizmi? Qarang, shashlikdan tortib, chizburger, gamburger, lavash, hot-dog, сырный pitsa, hamma ovqatlari bor. И joylari ham shunaqa. Lavanda kafesini manzilini aytaymi? Rishton shahri, Uchariq svetofori yonginasida. Shuni kirib, mani nomimni aytsangiz, bitta шикарный обед siz uchun. Kelishdikmi?